70 milliona 2016-yilda ishlab chiqarilgan ikkinchi pozitsiya Spark bor, hurmatli obunachilarimiz. Konditsioner, ABS, metan gaz, yumshoq balon, чехол, полик, linoleum hamma joyi bor. Tayyor 170 ming kilometr yurib turibdi. Kraskalari toza, umuman aybi kamchilik yo'q. Bemalol ustalarga kelib motor, ходовой korobkalarni tekshirtirib ko'rib olaverasizlar. Tan narxi 70 million so'm, avtokredit, naqd pul, barter, hamma variantda gaplashaveramiz. Demak, hafta 10 kun durbon beraveramiz ozroq pulingiz yetmasa. Demak, mashinani ko'rsamiz, hech yerida мятина si, qirilgan, chizilgan yerlar yo'q. Четкий состояние da, тонировка, солнцезащита lar urilgan. Balonlarning holati zo'r. Salon qismi, demak, salon qismini ko'rsatamiz, hurmatli obunachilarimiz. Чехол, полик, linoleum hamma narsa qo'yibmiz. ABS, konditsionerlar ishlab turibdi, aybi kamchilik yo'q. Заводской чехол da turibdi ekan. Bemalol ustani kelib tekshirib ko'rib olsangizlar bo'ladi. Signalizatsiyalarcha o'rnatib qo'yibmiz. Demak, mashinamizni hamma variantda sotamiz. Ozroq pulingiz yetmasa, hafta 10 kun durpon beraveramiz. Sparkni zo'rimdan oz yurgandan qarab yurganlarga bu videoni yuborib qo'yinglar, bizlarga obuna bo'linglar. Bizani manzil Qo'shko'pir tumani, Elektrosetning yonboshi. Kelaverasizlar, 24 soat xizmatdamiz. Hammaga rahmat.